yangi qo'shig'imiz, qo'shig'imizdan nomi Malikam deb nomlanadi. Timur kompozitor ukam, senga rahmat, sog' bo'lgin. 4-5 ashulamni yozibdi kompozitorlik sohasi bo'yicha. Lekin biz hozir janob Rasulli studiyasidamiz, Beruniy shahrida. Ukam boyagi o'yindan bitta bo'lsin, boshqacha. Qaysi o'yindan? Hozirgidan qiling, o'ke, iltimos. Xo'p, aziz do'stlar, hozir qo'shig'i yo'q, faqat o'yini bor. Qo'yilga! Bombasi, bombasi. Ay do'stlar, tez kunda yangi qo'shig'imizda Malikam ashulari qitimiri. O'rtoq rahmat sizga. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Janob Rasul taklif qilib Beruniy shahriga, mana Qoraqalpog'iston Respublikasi farzandi, Beruniy shahrida tug'ilib katta bo'lgan shu bola chaqirib mehmondorchilikka shunaqa sharoitlar yaratib beryapsiz. Rahmat sizga. Omadingiz bo'lsin. Do'stligimizga, birligimizga ko'z tegmasin. Ashulani qo'y uka. Qo'y! Qo'chir yo'masam o'ynab ketaman, Temur! Qo'chir o'ynab ketaman, bo'ldi!